Butun dunyoda trend bo'layotgan o'sha yopiq burgerlarni men ham tayyorlab ko'rdim. Qizlar, buni o'zinglar uyda tayyorlab ko'rsanglar, ko'chadan umuman burger olmaydigan bo'lasizlar. Ishimizni kotlet tayyorlab, ikkita tarafini qizartirib qovurib olishdan boshlaymiz. Men Malini tayyor kotletlardan foydalandim. Endi tayyor somsa xamiridan olib, to'rtga bo'lib, nomiga yoyib olamiz. Shunaqa dumaloq idishga xamirini qo'yib, ustidan maxsus burger uchun sir, boya qovurib olgan kotletimizni, kotlet ustidan sous qo'yamiz. Dumaloq ko'rinishda to'g'ralgan pomidor, sho'rlangan bodring, qizil piyoz, yana qovurilgan kotlet, sous va oxirida yana sir qo'yib, burgerimizni somsa ko'rinishida tugib olamiz. Qolgan burgerlarimizni ham shu ko'rinishda yasab, hammasini listga joylab, ustidan tuxum sarig'ini suramiz. Xohishga ko'ra ustidan qora sedana, kunjutlardan sepib, qizib turgan duxovkada ustilari chiroyli bo'lib qizarguncha pishirib olamiz. Mazasi shunaqa zo'r chiqargan, sochni suvli bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Bilaman, retsept yoqdi. Endi meni xursand qilib, yurakchan qizartirib qo'ying.